Katiushadan ham so'raganlar, конечно. Telefonda so'raganlar. Mana ha deb qo'yganman telefonda. Yana man shu qiz qachon video qo'yar ekan deb kutib o'tiruvdinglar video qo'yishimni. Sizlarni ko'p kuttirib qo'yganim uchun ming bora uzr so'rayman. Vaqtim bo'lmayapti-da video qo'ygani. O'zi ko'chaga ham chiqmayapman. Mana bugun ko'chaga chiqib ketyapman endi. Har doimgidek juda ham shoshyapman. Adajon kutib o'tiribdilar. Adamni ko'rgani ketyapmiz. O'zimni mini kichkinagina, lekin hamma ishlatiladigan ranglari bor. Palitkamni ishlatyapman. Romantniki вообще zo'r. Qaranglar, hamma ishlatiladigan ranglar. Internetda yana bir tema ko'rdinglar-yu, voy, ani Merimi tomga chiqib olib qolganinichi ko'rdinglarmi sizlar? Hammaga tema bo'ldi o'zi ham. Qaynonam kirib qoldilar. Bo'la qoling deb. Rossiyaga ketamiz deb hamma narsalarimni joylashtirib tashladi. Shuni ustidan ozgina yuzimga surib olaman endi. Kerak emas joylarni konsiler bilan tezdagina bekitib tashlaymiz. Shoshmaymiz, tez-tez harakat qilamiz. Короче, shu dahshat bir umuman takrorlanmas Merimi qilibdi qizlar. Manmi Merimiyman bo'lmagan. Shunaqa gaplar. Bunga tayyorgarligim shu.